Bizning bu galgi sizga mutolaa uchun tavsiya qiladigan kitobimiz Iste'dodli bolalar yozuvchisi Xudoyberdi To'xtaboyevning 5 bolali yigitcha asaridir. Eshitilishi sal g'alatiroq, to'g'rimi? Lekin afsuski urush davrining achchiq haqiqatini aks ettirgan voqealar aslida ushbu asar ta'sir doirasini tamomila o'zgartirgan. Bu asarda bosh qahramon Orif nafaqat 5 nafar go'dakning akasi. U qarovsiz bolalarning, o'z oilasining kichik yo'lboshchisi ham. Har bir insonda yoqimli, istiqbollarli bolalik xotiralari bo'ladi. Qani endi shu xotiralar Orifda ham bo'lganida edi. Bu asar orqali Xudoyberdi To'xtaboyev birgina Orifning yo'qotilgan yoshligini emas, nomi sovuqdan sovuq bo'lgan urushning minglab bolalarga bergan azobi yoritilgan. Bunday mavzudagi adabiyotlarni o'qish kitobxonlarda shukronalik, qanoat, sabr, toqat, matonat tuyg'ularini shakllantiradi. Aziz kitobxonlar, siz ham o'qing. Balki sizga ham ta'sir qilar, balki sizni ham o'zgartirar. Xulosa o'rnida ingliz ilohiyotshunosi va matematiki Isaac Barrow aytganidek, yaxshi kitoblarni bugun o'qing, yomon kitoblarni ertaga o'qishga albatta vaqt